Assalomu alaykum qadrli, qadri baland aziz obunachilarimiz hamda bizni kuzatib turgan qalbi quyoshli yurtdoshlarimiz. Yana sizlar bilan muxbir qiz Oybona bo'lsa-da ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun ham show biznesdagi so'nggi eng tezkor xabarlarni yetkazish uchun harakatdaman. Siz tayyor bo'lsangiz, unda bugungi xabarimizni boshlaymiz. Afsonaviy Zokirovlar oilasining a'zosi bo'lgan Nargiza Zokirova bugun aynan 20 yil deganda Toshkentga tashrif buyurdilar. Mana shu munosabat bilan ularning oila a'zolari kutib oldi. Ma'lumot uchun Nargiza Po'latovna Zokirova o'zbek-amerikalik qo'shiqchisidir. Aynan Nyu-Yorkda istiqomat qiladi. Rossiyaning Pervi kanalidagi Golos tanlovida Stellovning Yu ashulasini kuylab matbuot diqqatiga tushdi. Nargiza Zokirova Farrux Zokirovning jiyanidir. E'tiborga molik va o'ziga xos noodatiy tashqi qiyofasi ko'rinishi bilan barcha davlatlarni o'ziga qaratgan desak yanglishmagan bo'lamiz. Hattoki Rossiyadan tashqari MDH davlatlari mamlakatlari ham taniydi. 2014 yil 10 aprel kuni Nargiza Zokirova Rossiyada aynan bo'lishganda, ular mana shu gastrolda turgan paytda Rossiyani yashash huquqini buzganligi uchun mahalliy migratsiya xizmati xodimlari tomonidan hibsga olingan. Yirik shaharlarda gastrol dasturlari davomida ko'pincha mana shunday ma'muriy javobgarliklar tuzilganligi aytilmoqda va 1971 yil 6 oktyabrda O'zbekistonda tavallud topganlar, hozirda 50 yoshni qarshi olganlar, o'kishining kasblari qo'shiqchi va o'kishining mana shu rock, pop kabi, mana shunday pop kabi ko'plab yo'nalishlarda qo'shiqlarni aytishlari tanilmoqda va bilinar ekan. O'zlari ham Toshkentda mana shu ko'rinishlari orqali barchaga ma'lum va mashhurdirlar. Ko'pchilik yaxshi ko'rgan Unutma meni qo'shig'i ham aynan mana shu kishi tomonidan birinchi bora aytilgan ekan. Sizlar bilan qisqa fursatlar ichida men muxbir qiz bo'ldim. Albatta, nima bo'lishdan qat'iy nazar O'zbekistonga Nargiza Zokirova kelib olgan ekanlar, bundan keyin endi Toshkentda yashayman degan so'zlarni ham aytganlar. Bizni kanalimizdan uzoqlashmang, chunki bizni kanalimizda eng so'nggi, eng tezkor xabarlar o'rin olgan. Xayr, salomat bo'ling.